Uchovi? Assalomu alaykum. 10 million 300 ga olinibdi mana. Qo'chqormi aka? Uchalasi ham qo'chqor ekan. 10 million 300 ga baraka bo'ldi. Aka, nech bo'lib qoldi? Assalomu alaykum. Nech pul bo'lyapti savdosi? 4 million 700. 4 million 700. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz, ha? 4 million 700 bo'lyapti. Ne joylik bo'g'oz aka bu? Ichiga kirib chiqqan yo'q. Yo, masalan, ichiga kirib chiqish shart emas aka. Dehqonmisiz? Ozotarmi? Dehqon odam bilish kerakda. Ichiga kirib chiqqan. Olindimi, xola bular? Sotiladimi? Sotiladi. Nech puldan? Aka, 3 million 350 mingdan savdo bo'lgan. 3 million 350 dan. 33 Qo'zi qo'chqorlar. Ha, hammasi qo'zi qo'chqor. Uyda ham bormi? Uyda ham yana 16 ta bor aka. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon Ayting. raqam qoldiramiz: 99 99 058 058 87 80. 87 80. Do'stlar, qayerda qo'chqorlar? Bandixon. Bandixon. Do'stlar, aloqaga chiqaveradi. Aka, nech pulga olindi? 3 million 800 ga. Qo'chqor ekan mana. Mana ho'l yemishni qanaqa chiqarib kelyapti. Ko'rishingiz mumkin, do'stlar. Ha. Maydalab kelyapti. Ho'l chiqarmaydi deganlar uchun mana maxsusligi. Do'stlar, somonni qanaqa maydalab tashlayapti, ko'rishingiz mumkin. Ha. Shuning yig'ib bormi? Mana. Yerog'oq piriz, somon pirizni maydalab tashladi. Ye. Hurmatli obunachilar, mana Nusul dravlikalarimizda yalang'oq pirisini chiqarib ko'rsatamiz va undan tashqari somon pirisni ham sizlarga chiqarib. Mana ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Qanday maydalab kelyapti. Hop. Bunday ekan oling. Olaysam, mana. Fotolarimni ko'rsatib ketaying, mana fotolari ham bor. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, akalar, ukalar, opa singillar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Do'stlar, Universal Travelkamizni yangi partiyasi keldi. Mis atmotkali, alim atmotkali 3,5 ming kilovat, 3000 оборот. Alimin atmotkalini, do'stlar, narxi 2,5 million so'm. Surxondaryo bo'yicha доставка bor. Misligimizni esa 2 million 800 qilib Surxondaryo bo'yicha yetkazib beryapmiz. Uydan olib ketsangiz, qulayroq qilib kelishtirib beramiz, do'stlar. Telefon raqamlarimiz 91lik 577 46 36, 94lik 873 19 94. Manzil Surxondaryo viloyati, Jarqirg'on tumani, Surxon 2-bo'lim. Telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Nech pulga olindi bular? Sotiladimi? Nech puldan? Nech pul savdosi bo'lyapti, aka? 42dan bo'lyapti aka. 4 million 200 dan, ha? Ikkitasi qolgani 4, 38. Hammasi irg'ach. Irg'och, bo'g'oz, ha? Gap yo'q. Как раз bo'g'oz qo'ylardi. So'rovchilar ko'p obunachilarimizdan. Ha. Qayerda qo'ylar aka bu? Sherovatniki. Uyda ham bor, ha? Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 97lik kodi bilan 075 32 92. Do'stlar, mana shu bo'g'oz qo'ylar kerak bo'lsa, shu akamiz telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shishak, ha bular? Gap yo'q. Nechi puldan bo'lyapti, aka, bular? Aka, sakkizta to'qlini bir joyda 33dan so'rayapti. Sakkizta to'qlini 3 300 000dan. So'rayapti. Ha. Bir joyda 3,5dan bo'lsa beraveraman. 3,5dan bo'lsa qochmagan, a, bular? Qochmagan, yemagan. Bo'g'oz bolali qo'ychi. Bu sotildi, bu qo'y. Nechi pulga ketdi, aka, shu? 6 200. 6 200 000. Bolasi urg'ochimi, qo'chqormi? Bolasi urg'och. Urg'ochi ekan mana. 6 200 000ga sotilibdi. Aka, uyda ham bormi qo'ylar? Telefon raqam aytamizmi? 93lik. 93lik kodi bilan 960 967 01 22. 01 22. Gap yo'q, mana 6 200 000ga ketdi deyapti. Baraka toping, aka, buyursin. Kanaldan ko'ramiz. Musulmonjon Ibragimov. Surxon savdo YouTube kanali. Instagramda Musulmonjon Ibragimov. Hammasi urg'och. Cho'pon aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bular nechi puldan bo'lyapti sizlarmi? Bular 3 100 000 dan lukka so'rayapti. 3 100 000dan. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor, ha? Gap yo'q. Qo'zi qo'chqorlar. 2,5dan deyapti. Aka, nechi puldan bo'lyapti bular? Nechi pulga olindi? 2,5. 2 million. Buchi, aka, bo'g'ozmi? Nechi pul? Sotiladi. Nechi pulga? 6 million so'rayapti. 6 million so'rayapti. Nechi pul ekan, aka, bu? Uyda ham bormi, aka? Uyda ham. Telefon raqam qoldiraylik, bo'g'oz qo'ylar so'rovchilar ko'pda. Mana do'stlar, Musulmonjon Ibrohimov deb yozsangiz, Instagram kanalimizga chiqib keladi. Realni sotilgan narxlarni kuzatib o'tyapmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shunday bosib qo'yasiz. Yuklagan videolarni hammasini qo'ng'iroqcha. Uni yoqib qo'yamiz bildirishnomani. Mana sotilgan narxlarni realni ko'rsatib o'tyapmiz. Qachon chiqib keladi? Bugun. Bugun buni mollar. Ha. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Musulmonjon Ibragimov, do'stlar. Ha. Va ko'proq Rossiyadalar biz. Ha. Telefon nomeri aytasizmi? Nima qilasiz kerak? Ha, savdangiz bering. Nechi puldan bo'lyapti, aka, bu? Assalomu alaykum. 4,5dan. Qo'zi qo'chqormi? Shakmi, aka? Qo'zi qo'chqorlar, ha? Egasini oldiga boyna. Jiyan, bular nechi pul so'rayapti? Bular ham shunaqa, ha? 4,5. Yo'q, piroq olib ketyapti, onlayn. Nechi pulga baraka bo'ldi, aka? Qanchaga? Qo'chqor. 4 100 000ga mana shu ketdi. Ko'rsatib berishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'lyapti? 4,5dan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. 4,5. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul so'radingiz? 2 600 000 so'm shu qo'zni so'radi. 2 600 ga? Nechi pul oraga 200 ming so'm qolibdi. 26 so'ragan, 27 so'ragan, 25 so'radim. Bor 26. 26 so'rabdi. Urg'ochimi? Erkak. Qo'chqor. Baraka topdimmi? Aka, siz xirmonsiz, sizdan so'raydi, 50 ming, 100 ming. Qaysi kanalda? Surxon savdo YouTube kanali aka. Musulmonjon Ibragimov Instagramda. Bor baraka. Baraka. Bering, aka. Orada qancha qolyapti? 28 200 ming pul qolyapti. Egasi mana shu 2600 so'ralyapti. Men ham biladim. 2 800 000 olyapti. Odam nomid qilmaydi. Bor baraka topdingiz, bir qo'zini olding. Men ham eldan kam so'ramayapman, shuni beradi, olaman shunga baraka. Olma, olmas, olmaydigan bo'laman. Mana 2 18 000 so'rayman. Kerak emas. Barakalla. Olaman deb harakat. Bor baraka. Ey, bexayrdan pesham qo'yma. Xayr baraka. Ketdik, do'stlar, biz unda davom etamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormang. Nechi pul bo'lyapti, aka, qo'chqor? 4,5 million deyapmiz. Aytilish savdosi 41 42 bo'lib qoldi. 41 42. Qo'zimi? Qo'zi. Qo'zi, ey gap. Savdangizni bersin, aka. Sotib yeting ilohim. Qaysi baraka bo'ldi, aka? Ha? Nechi pulga? 3 800 000. Aka, nima gapirmay? 3 800 000ga baraka bo'pti mana. Nechi bo'lib qoldi, aka, bu? Assalomu alaykum. Qancha? 3 million 200 qo'chqor. Nimani? Gapiring, aka, musofirdagilar. Nima gapiramiz? Ayting, musofirdagilar. Surxon savdo YouTube kanali, aka. Qancha, aka? Qancha bo'ldi deysiz, assalomu alaykum. 4 million 800 dan bo'ldi. 4 million 800 dan. Qo'zimi, shakmi? Qo'zi, qo'zi. Qo'zi qo'chqorlar, ha? Nima deb gap yo'q. 5 million aytilyapti, 4 million 800 savdosi bo'lyapti mana shu qo'chqorlar. Amiz. Nechi pul bo'lyapti? Aka, nechi puldan bo'lyapti? Nechi pul aytilyapti? Nechi pul bo'lsa olyapti? 5,5 dan baho qo'yilyapti, 4 million 300 dan savdosi bo'lyapti. Qo'zimi, shakmi? Endi bu endi shaka chiqadi. Ha, endi qo'zidan shak o'tadi aka. Uyda ham bormi? Telefon raqami aytamizmi? Telefon nomer 77lik kodi bilan 410 10 77. Do'stlar, mana shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar, mana shu qo'chqorlar mana qilgan bo'lsa. Aka, bular urg'ochimi? Bo'g'ozmi, qisirmi? Birov bo'g'oz ekan, birov qisir ekan. Bermadim. Assalomu alaykum. Qaysi baraka bo'ldi, aka? Nechi pulga? 9 million so'mga. 9 million ikkalasi ham qo'chqor. 4,5 dan ketdim deganda. Gap yo'q mana do'stlar. 9 million so'mga mana baraka bo'pti. 4,5 million so'mga ikkita qo'chqor. Aka, qo'zimi, shakmikan bular? Qo'zi. Qo'zi qo'chqorlar. Savdo olganga ham, sotganga ham baraka bersin Alloh taolo. Buyursin, aka. Biz davom etamiz, do'stlar. Aka, assalomu alaykum. Bo'g'oz qo'ylarmi bular? Necha oylik, aka, qanchada tug'adi bu? 2 oylar tug'adi, aka. 2 oyda, 3 oylik. Nechinchi qoringa, aka, bular? Tishi qanaqa bulardi? Bittadan tuqqan ular. Bittadan tuqqan, ha? Uyda ham bormi bo'g'oz qo'ylar? Uyda ham bormi? Uyda yo'q. Telefon nomeri aytamizmi? 99 94 99 99 kodi bilan 24 124 36 03. 36 03. Do'stlar, mana shu Beramiz, aka, bo'g'oz. bo'g'oz qo'ylar kerak bo'lsa, yana topib ham beramiz deyapti. Uyda ham bor ekan. Telefon qilaverasizlar. Mana 2 oydan keyin tug'adi, Xudo xohlasa inshaalloh. Savdongizni bersin, aka. Harakat toping. Biz davom etamiz, do'stlar. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan bo'lib qoldi bular? 3 milliondan go'shtga. Gap. Aka, nechi kilo qiladi vес taxminan? 20-25 kilo qiladi. Gap yo'q. Jiyan. To'g'rimisan? Nechi puldan bo'lyapti bular? Olindi, aka. Nechi pulga olindi? 5ga 5,5 olindi. 5,5, 10,5 ga olindi. Qaysi 5,5 olindi? Qizil 5,5. Qizil 5,5 olindi. Panjimi, chorimi? Endi qo'zi qo'chqorlarmi? Shaka o'tdi endi. Gap yo'q. Mana do'stlar, 10,5 ga olinibdi. Qizil 5,5 ga, bunisi 5 million so'm olinibdi. Jiyan, barakasini bersin, buyursin. 28dan nechi kilo qiladi, aka, go'shtga taxminan? 20 kilo? 18dan 20 kilogacha qiladi. Uyda ham bor, aka, ko'p, a? Telefon nomeri aytamizmi? Ayting. 94lik kodi bilan 206 60 06. Do'stlar, mana shu akamiz telefon raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Mana go'shtga kimga qo'y kerak bo'lsa, hozir to'y sezon bilasizlar. Telefon qilaverasizlar. Nechi pulga baraka bo'ldi, aka? 3 million 800 qo'chqormi? Urg'ochimi? Bu yoqdan oldik mana. Nima? Qo'chqormi, aka? Qo'chqor, qo'chqor aka. Gap yo'q. Musofirda akalarga, kuzatuvchilarga bir narsa deng, aka. Hammasi omad. Gap yo'q. Like bosing deng. Pul bo'lsa bosin hamma. Haqiqatdan ham. Aka, yaxshimisiz? Hormang. Nechi puldan bo'lyapti, aka, buni? Bo'lyapti, buni oldik. Olindimi? Nechi pulga olindi? 4 million 200. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz 4 million 200 ga olindi. Nechi tuqqan, aka, bu? Endi bu chor. Chor, ha? Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, nechi puldan bo'lyapti bular? Bularmi? Ular aka 56 ga 46 bo'lyapti. 56 ga 40, 56 ga 46. Qo'chqormi, urg'ochimi? Urg'ochi. Bo'g'oz. Bo'g'oz qo'ylar. Assalomu alaykum. Aka, qaysisini so'rayapsiz? Nechi pulga? 4 million 400. Bo'g'ozmikan, qisirmikan? Bo'g'oz ekan. 4 million 400 ga mana shu so'ralyapti do'stlar. Savdolaringiz bersin, kelishingizlar. Assalomu alaykum. Cho'ponboy yaxshimiz. Boli qo'y nechi pul qoldi? Qo'zili qo'y. 5 million 600. Qo'zisi qo'chqor. Nechi tuqqan bu? Uchinchisi. Bunisi bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz. Gap. 3 million 800. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum, Cho'pon aka, yaxshimisiz? Bo'g'ozmi bular? Nechi puldan bo'lyapti aka savdosi? 6,5 milliondan deyapmiz. 5 ga nechi? 6,5 dan. Ha, birinchisi 5 million so'm. Bunisini 5 million deyapmiz. 5 million so'mdan aytilyapti. Uyda ham bormi aka? Juda ham bor. Telefon nomeri qaytamizmi? Telefon nomeri aytmaymiz. Savdangizni bersin, sotib keting aka. Mayli, 4 berma, man muomala qil. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bular? Aka, olindimi? Olindimi? Nechi pulga? 4 million so'mdan mana bir boshiga barakot. Nechi pulga? 6 milliondan baqib qo'yiladi. Savdosi. Sog' sori qo'y aka. Savdosi qancha bo'lyapti? Bo'lgani. 4 million so'mdan bir boshiga ketib bo'g'oz qo'ylar do'stlar. Gap yo'q. Qaysi kanal bu? Surxon savdo yut kanali. Musulmonjon Ibragimov. 4 million so'mdan mana bo'g'oz qo'ylar barakot. Aka, nechi pul savdosi bo'lyapti bularni? Ha? Savdosi nechi pul bo'lyapti? Ko'tara bir joyda 49 dan so'rayapti. 1 million 900 dan. Bo'g'oz hammasi aka. Uyda ham bormi? Bor. Telefon nomeri aytamizmi? 99lik 99 kodi bilan 266 266 05 08. 05 08. Do'stlar, mana shu nomerga aloqa chiqaverasizlar. Mana shu bo'g'oz qo'ylar kerak bo'lsa, akamiz nomer raqami. Mana shu boyagini sheriga 4 million so'm ketdi. 5,5 aytilyapti. Bo'g'oz qo'y aka bu? Bo'g'oz qo'ylar. So'radimmi? 49 dan so'radi. Odam rasmini olmaymi? Molni o'zi olinyapti aka. Men ol desa olamiz. Ha. Ya bo'lmasa ruxsati bilan olyapmiz aka. Shunaqa. Bilmaysizmi? Nechi pulga? 5,5 dan deyapti. Insonni bir yutib ko'ring akajon, mana shu insonni. Chiroyli insonda. Aka, nechi pul bo'lyapti bu? Savdosi. 5,5 5,5 dan. Qaysi kanal aka? Gap. Surxon savdo YouTube kanali. Musulmonjon Ibragim Instagramda. Ko'rsat. Tusoq, ha? Mana. Mana bu ham tusoq. Telefon nomeri aytasizmi aka? Telefon nomeri ayting. Ayting. 97 97lik kodi bilan 92 98 90. 192 Ha, 98 90. 98 90 do'stlar. Mana shu tusoq qo'ylar kerak bo'lsa, akamiz telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin emas. Xudoingiz bersin aka. Yana qilgan qo'ylar. Gap yo'q, bo'g'oz qo'ylar. Jiyan, nechi puldan bo'lyapti bu? 4,5 dan. Bo'g'ozimi? Mana bo'g'oz qo'ylar 4,5 dan savdosi bo'lyapti. Nechi puldan bo'lyapti aka bular? Savdosi. 5 dan deyapmiz aka. 5 dan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz, ha? Nechinchi qoringa bo'g'oz aka bular? Nechi tuqqan? Birinchisi birinchi qoringa, bunisi ikkinchi qoringa bo'ladi. Ikkinchi, birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Gap, savdolaringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Qo'zili qo'y nechi pul qoldi? To'g'rimisiz? Ikkalasini ham qo'zili, ha? Ha, ikkovini ham 7 million so'mdan. Qo'chqormi, urg'ochimi bolalar? Urg'ochi bolalar. Urg'och. Bunisini so'rayapti 6 5 million 700. 5 million 700. Narxinichi? Bunisini 6 million so'rayapti. 6 million so'm. Nechta tuqqan aka bular? Nechinchi bolalar bular? Ikkovini ham 3-bolasi. 3-bolasi. Egasi. Uyda ham bormi qo'zili qo'y? Uyda ham bormi qo'zili qo'y? Telefon nomeri aytasizmi? 94lik 94lik kodi bilan 396 396 0982. 0982. Shunday ha. Do'stlar, qo'zili qo'ylar kerak bo'lsa, uyda ham ko'p deyapti, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Akamiz Somon akamiz. Savdongiz bersin aka. Assalomu alaykum. Surxon savdo yutib. Aka nechi bo'lyapti bular? 4dan 4.5dan. Qo'chqor hammasi? Bitta qo'chqor qolgani Qolgani urg'ochi. Mana shu qo'chqor nechi pul so'rayapti? 3.5. 3.5. Savdongiz bersin aka. Qo'zili qo'ylar nechi pul qoldi? Yaxshimisiz? Qo'zli qo'ylar 7dan deyapman aka. Savdosi nechi pul bo'ladi? Nechi pul so'rayapti? Savdosi 67dan bo'ladi. 67 dan. Uyda ham bormi? Uyda ham bor. Ha, telefon nomer. 93lik 93lik 104 34 28. 34 28. Nechi tuqqan bular? Bittadan bolasi bor. Qo'chqor bor. Bir qo'y bolasi qo'chqor, birinchi tug'ish. Do'stlar, mana shu nomerga aloqa chiqaverasiz.